Ikki xonani puliga uch xonali kvartira. 5 mikrorayon, Jomiy tomonda, Melody restorani yonidan, 4 qavatli g'ishtli uyning 4-qavatidan срочный ga 82 metr kvadrat bo'lgan tayyor kvartiram sotuvga chiqyapti. Санузел qismi, спальня si, bu tomonda esa zal, спальня, oshxona qismlari. To'liq ta'mirlab qo'yilgan, remontdan chiqqan uyimiz. Metallogranit ishlatilgan devor atroflarida LED обогрев o'yinlar, раковина sigacha, стояк смеситель, akril vannalar, litiy unitasigacha o'rnatib qo'yilgan ekan. To'g'rimizda suvni bosimini yetkazib beradigan shivga moslamasi ham o'rnatib qo'yilgan ekan. Bu tomonda спальня qismi, супер моющий обои lar, devorlarda потолок натяжной, chiroyli qandillargacha ildirib qo'yilgan ekan. Pardalar элитный под заказ pardalar, eshiklar MDF eshiklardan ekan. Bu tomonda keyingi yotoqxonasi, katta родительский спальня si ekan bu. Обои lariga o'zgacha обои lar ishlatilgan ekan devorlarga. Bu tomonda esa oshxona qismi. Oshxonasini o'zini kattaligini ko'rib o'ting. Аккуратный holatda котёл lari o'rnatilgan, счётчик lari o'rnatib qo'yilgan ekan. Ободок to'liq kafel bilan ta'mirlab qo'yilgan. Bu tomonda esa uyimizni zal qismi. Zalimiz kattaligini ko'rib o'ting. O'zini balkonchasi bilan birga chiqib shaharni bemalol tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. O'rtada TV zonasi, bu yoq ham remont qilib qo'yilgan. Mana shu kvartiram sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil 5 mikrorayon, Jomiy, Melodiya restorani, narxi 49 ming dollar, ozroq summada kelishtirib arzon qilib beriladi.